kerak. Ohi. Tinchlikmi o'g'lim, nima bo'lyapti? Meni ham uylantirish niyatingiz bormi? Uylantiraman o'g'lim, 22 ga to'la olyapman. 22 ga to'lganimga 5 yil bo'ldi. Men tengilarning ukam tengi bolasi bor. Yo'q, da. Bo'pti, uylantiraman sizga. Ashulaga qizingiz bormi? Gapir bor bo'lsa. Yo'q dada, bo'lmasam sizni qo'shnimizning qizi Nargizga uylantiraman. Da u bo'lmaydi-yu. To'xta. Bilaman. Ozgina vesi bor. Hatto to'ydan keyin issiq choylarni ichib o'tiraverasizlar. Sarvar yema shu uzunmi? Pissa yeysan. Pishi bo'lgan hamma yeb-ku dada. O'z qorning og'riyotgan bo'lsa, bas bo'ling. Dada bo'y, mashinangizni minuvdim. Streshniga chiqib qolibman yo'lda. Sen bola o'zi bir zarar ko'rganda bo'lding-da. Mashina qani? Metallarni topshirib oldim. O'tman ketdim. Asabiy joyga tushgandan keyin kelaman. Dada, uzr. Dada, kechiring, dada. Dada, bir safar kechira qoling. Bilaman, birinchisi emas, sakkizinchisi. Boshqa ish qilmayman. Bor yo'qol, odam bo'lganingda qaytib kelasan. Qada. Dada, tushuntish xat yozib bersam bo'lmaydimi? Yo'q. Dada, boy molxonada gult o'ynagandim. Somonlar yonib ketganda birov qarab qo'yarsiz-a? Svolich. Voy. Yoraxon, qalaysiz? Kim bu? Sen kimsan? Undayni eri. Dadangni tanimay qoldingmi? Dada, assalomu alaykum. Yo'q, bir hazillashdim siz bilan. Uylangan kelyaptimi? Yo'q, dada, hali bahor. Svolich. Kattasan? Uydaman? Hozir boraman. Chanqamadingmi? Yo'q, dada, chanqamadim. Jigarlaring chanqabdi-yu. Yo'q, dada, molga suv berib bo'ldim. Yorani qo'yib tur-da, borib damingni olgin bo'lmasa. Svolich. Qo'rash. Cho'ta uylangiz kelyapti buni. Dada, mashinangiz sotsa necha pulga ketadi? Bir 30 mingga ketib qoladi o'g'lim. Bir 3 mingga ketmayga qo'ydi. Asli bo'lish. Sen bir menga foyda keltirmading-da. Bedekida bir ish. O'la qo'rqib yording nima ekan debman. Dada jo'jalarga suv beraman deb benzin qo'yibman. Qilib tinchlik bo'lsin-da, jo'jaraga nima bo'ldi keyin? Sen ana mana so'ra reaksiya qilib olov purkayapti. Dragan bo'lib qoldi. Dada meni to'g'ridi. Ani yangi olgan elektromobilingiz bor-ku, o'shani transformatorga zarakga qo'yaman dedim. Puf qildi. Transformator ham bang qildi. Jonimga tep yetib zarar qilmanda. Ada ishimiz seriyasi pis xizmat mashina turibdi. Sarvar, sahar suv kunadigan bo'ldingmi? Ada, men bunaqa demoqchi edim. Yaxshi ham zapis qoldim telefonimga. Hozir qo'yib beraman, hozir. Eshit. Yaxshimisiz, jonim? Yo'q, to'xta, bu boshqa, hozir. Mana, eshit. Yana qachon ko'rishamiz? Ada, o'zingiz ushalib qoldingiz. Endi men sizni aniq oyimga svolich. Sarvar, menmi nima? Zajgalka. Mana zajgalkam san cho'ntingda nima qotdi? Bilmadim. Men meni sigaretimda sen olib chakyosan. Yo'q, ada, to'xtang, hozir men sizga hammasini tushuntirib beraman. Bu zajgalkani men o'zim oldimdan olib yurishimga sabab bor. Oldimdan har qizda o'tganda ada, cho'ntigimdan zajgalkani olaman, qo'limga yoqaman. O'zim savol beraman. Sarvar, shu kichkinagina olovga chidolmayapsan. Ertaga buni orqasidan keladigan olovga qanday chidaysan deyman. Xo'p, yaxshi. Zajgalkaga zo'r bahona o'ylab topibsan. Bunisigachi? Bu meniki emas.